Do'stlar, o'ylab ko'rganmisiz, nega daryo yoki dengizdagi suv muhaddislarga ko'prik qurishda hech qachon to'sqinlik qilmaydi? Bir qarashda bu mutlaqo mumkin emasdek tuyuladi, lekin muhaddislarda bunga qarshi aniq va o'ylangan reja bor. Avval ular daryoni tubini o'rganadilar, uning chuqurligi, relyefi va gruntining qanchalik qattig'i, bu bo'lajak ustunning qaysi joyda mustahkam turishi mumkinligini aniqlash uchun juda muhim. Shundan keyin bo'lajak ustun atrofiga daryo tubiga qalin temir shtuplar qoqiladi. Ular suv o'tmaydigan ulkan qutilar shaklini hosil qiladi. Bu tizim kofirdam deb ataladi. Keyin uning ichidan suvni to'liq chiqarib tashlanadi va ichi maxsus muhofaza bilan mustahkamlanadi. Endi esa daryoning o'rtasida haqiqiy quruq qurilish maydoni paydo bo'ladi. Kofirdam ichi katta chuqur kavlanadi, armatura o'rnatiladi va beton quyiladi. Beton qotib, kuch to'plagandan so'ng ustun baland qilib ko'tariladi. Keyin u suv sathidan ham yuqoriga chiqib ketadi. Ustun to'liq tayyor bo'lgach va beton to'liq qotgach, kofedam olib tashlanadi. Shunda suv yana atrofni to'ldiradi. Lekin ustun bunday mustahkam turib qolaveradi. Endi savol, agar sizga imkoniyat berilsa, daryo o'rtasida ko'prik qurishni jonli ravishda tomosha qilgan bo'larmidingiz? Fikringizni kommentariyada yozib qoldiring.